Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi amaliy mashg'ulotimizning mavzusi xavfsizlik texnikasi bo'yicha yo'riqnomalar va ularni hujjatlashtirish tartibi. Korxonalarga ishga kiruvchi hamma ishchilar boshqa tashkilotlarning xodimlari mazkur korxonada ishlash uchun xizmat safariga yuborilganlar malakasi, staji va ish tajribasidan qat'iy nazar, shuningdek amaliyot o'tayotgan va o'quvchilar uchun ish beruvchi yoki vakillik bergan shaxs tomonidan mehnat muhofazasi bo'yicha yo'l-yo'riqlar berish, ishlarni bajarishda xavfsizlik usul va metodlaridan va jarohatlanganlarga birinchi yordam berish o'rganishi shart. Ish beruvchi ishga kirayotganlarni ishlashlarini bajarishda xavfsizlik usullari va metodlarini o'rganish, ish joyida amaliy ta'limni, ya'ni stajirovka o'tkazish hamda ekzamen topshirish, mehnat muhofazasi bo'yicha davriy o'qitish va ish davridagi bilimlarini tekshirib turishi zarur. Xodimlarni o'qitish bilimlarini tekshirish va bajarayotgan ishlar bo'yicha yo'riqnomalar berish, ishlarni to'g'ri tashkillashtirishning umumiy nazorati va javobgarligi korxona rahbari va demak boshqaruv organlari zimmasiga yuklatiladi. Mehnat muhofazasi bo'yicha o'qitish lozim bo'lgan shaxslar kategoriyasi tashkilotlarning rahbarlari, mehnat muhofazasi masalalarini nazorat qiluvchi tashkilot o'rinbosarlari, ish beruvchilar, demak, ishbilarmonlik faoliyati bilan shug'ullanuvchi jismoniy shaxslar, ish joylarida va ishlab chiqarish bo'limlarida ishlarni tashkillashtiruvchi, boshqaruvchi va o'tkazuvchi hamda ularni olib borilganini tekshirish va texnik nazorat qilish rahbarlari, mutaxassislari, shuningdek muhandis texnik xodimlari, mehnat muhofazasi xizmatining mutaxassislari, ish beruvchi tomonidan mehnat muhofaza qilish ishlarini olib borish vazifasi yuklatilgan xodimlar, mehnat muhofazasi bo'yicha demak o'sha komissiya a'zolari, kasaba uyushma va boshqa vakillik organlarining mehnat muhofazasi bo'yicha vakillari. Hurmatli talabalar, demak, amaliyot o'tash jarayonidan kelib chiqqan holda har bir talabani ishlab chiqarish korxonasida maxsus tayyorlangan, demak, xonalarga, demak, chiroyli bezatilgan, demak, plakatlar bilan bezatilgan, stendlar bilan bezatilgan va videoroliklar orqali sizni tanishtirib chiquvchi kirish yo'riqnomasi albatta o'tkaziladi. Kirish yo'riqnomasi bu ishga kirayotgan ishchi xodimlar uchun ham birinchi yo'riqnoma hisoblanadi. Albatta, kirish yo'riqnomasini o'tagandan so'ng siz ruxsat olasiz ishlab chiqarish korxonasi ichiga kirib, demak, bemalol ish faoliyati bilan tanishish uchun. Demak, har bir ishga kiruvchi yoki mana amaliyotni o'tuvchi, demak, talabalarimiz albatta ish joyidagi instruktajlar, ya'ni o'sha yo'l-yo'riqlar bilan tanishishi lozim bo'ladi. Albatta, bunda demak dastlabki yo'l-yo'riqlar 1 oy ichida, davriy yo'l-yo'riqlar 3 yilda bir marta, demak navbatdan tashqari, ya'ni jihoz va texnologik jarayonlarni tatbiq qilish jarayonida va baxtsiz hodisalarni oldini olish maqsadida, demak biz navbatdan tashqari yo'l-yo'riqlarni o'tkazamiz. Tashkilot rahbarlari va mutaxassislarni mehnat muhofazasi bo'yicha bilimlari navbatdan tashqari sinov oldindan tekshiruv muddatidan qat'iy nazar o'tkaziladi. Mehnat muhofazasi bo'yicha talablar mavjud bo'lgan amaldagi qonun hujjatlari hamda boshqa normativ hujjatlarga yangilik va o'zgartirishlar, qo'shimchalar kiritiladi. Bu shunda faqat shu qonun hujjatlari va normativ hujjatlar bo'yicha bilimlar sinovdan o'tkaziladi. Demak, har bir o'tkazilgan yo'l-yo'riq turlari, demak, albatta rasmiylashtiriladi. Rasmiylashtirish jarayonida ishchilar yo'l-yo'riq turlari bilan albatta tanishib o'tadi. Albatta, bunda siz kirish yo'l-yo'rig'i, ya'ni mehnat muhofazasi xizmatida o'tkazish, demak, kirish yo'l-yo'rig'i qayd qilish jurnaliga albatta qayd qilinib boriladi. Ish joyidagi, demak, yo'l-yo'riqlar bilan smena ish joyidagi, demak, rahbar albatta sizni, demak, ish joyi instruktaj, ya'ni yo'l-yo'rig'i bilan tanishtirib olib boradi. Bizda davriy har 6 oyda o'tkaziladigan yo'l-yo'riq turlari bor va, demak,
kunlik yo'l yo'riqlar, ya'ni davriy hisoblanadi. Bunda albatta ishchi xodimlar bizda o'sha har kunlik kelib ish joyi bilan tanishadi va xavfsizlik texnikasini yana bir marta ko'zdan kechiradi. Demak, qayd qilish jurnallari bilan tanishib chiqasiz. Mana ilovalarda kirish yo'l yo'rig'ini ro'yxatga olish jurnali ko'rsatib turilibdi. Demak, mana maqsadli yo'l yo'riqlarimiz ham mavjud. Bunda biz o'sha yo'l yo'riqlarini qayd qilish jurnalida albatta demak qayd qilib borilishi zarur. Bunda biz albatta o'sha biz aytadigan jarohatlanishlarni oldini olamiz. Demak, baxtsiz hodisalarni oldini olgan bo'lamiz. Mana bu ilovalarda siz o'sha jurnallar to'ldirib boriladi, familiya, ismingiz yoziladi, lavozim, kasbi, mazkur kasb bo'yicha ish stajingiz albatta yozib boriladi. Oldingi tekshiruv sanasi, ya'ni oldin qachon siz yo'l yo'riq shu korxonada o'tgansiz, demak, ishchi bo'lgandan keyin yana baho xulosalari yoziladi va unda tekshiruvchi, ya'ni imtihon olgan shaxsning familiyasi albatta yozib boriladi. Demak, hurmatli talabalar, ushbu mavzu bo'yicha savollar bo'lsa, albatta, demak, amaliy mashg'ulotni bajarish uslubi ko'rsatmasini yana bir bor ko'zdan kechirishingizni so'rayman va demak, sizga taqdim etilgan ilovalar orqali demak, berilgan nimalarni biz aytadigan o'sha yo'l-yo'riq blankalarini albatta to'ldirib boring. Bu demak, amaliy mashg'ulotni bajargan hisoblanadi. Vaqtida topshiriqlarni bajarib testlarni ham o'z vaqtida topshirib boringlar, iltimos, hurmatli talabalar. E'tiboringiz uchun rahmat.